1, 2, 3, 4. Assalomu alaykum, kelyapsizmi sizlar? Так, starter almashtirish bo'yicha video qilmoqchi edim. Starter almashtirish uchun ismlarni hammasini uzib qo'yish kerak. Plyusovoy ismlarni, asosiy. Biz uzib qo'ydik. Bittasi, ikkinchisi. Так, undan keyin mana bu narsani ham olib tashladik. Krloni 10 so'ra bo'ladi. Mana mana bu holat. Starterimiz mana ichkarida. Shu starter o'zini almashtiramiz. Так. Mana starter. Shu nima kerak bizga? Переходниклер мына бунака. 18 головка. Вороток. А шу ключлик кере болады бизге. А шу мына хозир. Олып ич ташыбыз. Starter mana mana bu bo'lklar bor. Okay. Mana bo'lk yechasi i tepada bitta yoqda bor. I bitta yonida bor. Shuni olib yechishga to'g'ri keladi. Hozir yech olmay darshi. Sizga ko'rsataman. Mana starterni yechib oldik. Mana ko'rib turganingizdek starter. Bu yangisi. Mana bu eskisi. Ostimdan olib hammasini periketat qilib starterni joyiga qo'yamiz. Yechib olishga ketgan bo'lsa vaqt 7-8 minut vaqt ketdi, undan ko'p emas. Так, starterni yechib olish uchun sizlarga hamma har doim har xil bo'ladi. Mana bu 8. Mana 8 atyorka. I mana bunisiga 3-4 galovka kerak bo'ladi. Hozirgina o'sha qo'yuvdim. 3-4 galovka. Mana bunaqa 3-4 galovka kerak bo'ladi bedning botlarni yechishga. Hosta xolisa bir 10-15 minut yana qo'yib tashlaymiz. Ha, starter qo'yamiz hozir. Okay. Mana starter o'rnini bilib beradi. Mana starter qatib turadi. Mana o'sha yerga joylashtiramiz starter.
Так. Starter mana shunda qo'yiladi. Hoz voltani qotiramiz. Mana starterni qo'yib oldim. Ko'rib turganlar, mana narsasi o'zining yonida turadi, biqin tomonini nimani olib tepa tomoniga qo'ydim. Hammasini nimani ulab ko'rib turgan bo'lsanglar hammasini uladik, hamma boltlarni tortdik, simni shaqqa ish qilmaydigan qilib hozir hammasini qotiramiz shunday zamka chiqmasligi uchun. Xudo xohlasa buni endi zavod qilib ko'ramiz mashinani.
Şimdi işte on kulli, bak parası yolda çıkıp yıkamız ya. Mana, aman boliyle, sağ boliyle, maşiniyle bizilmesen hiç canım.